bob o'n birinchi bob namozda o'ng qo'l qayerga qo'yiladi chap qo'lni ustida chap qo'lni qayerini ushlaydi ba'zilar yelkasini ushlab oladi bir yo'la g'ijimlanib ba'zilar tirsagini ushlab oladi ba'zilar qo'lini haligi uchinigina ushlab turadi qanaqa qilib qo'yiladi o'zi yai qayerga qo'yiladi qo'l sakkiz yuz sakson sakkizinchi hadis hujr roziyallohu anhu xabar qiladilar men aytdim bugun rasululloh sollallohu alayhi vasallam namoziga qarayman dedim qanday namoz o'qiyapti ekanlar qaradim turdilar takbir aytdilar va qo'llarini ko'tardilar to quloqlari barobariga qilib so'ngra o'ng qo'llarini chap kaftlari ustiga va bilaklari ustiga qo'ydilar va bilak bilan kaft boylanayotgan joyga mana yelkalarini ushlab olganlari yo'q tirsaklarini ushlab olganlari yo'q rusiq va said deyilyapti rusiq degani chig'anoq borku mana kaft bilan o'rta bog'lanadigan qo'lni bog'lab turadigan chig'anoq ana shu rusiq deyilinadi va said bo'lsa o'sha chig'anoqdan tepasi tirsakkacha bo'lgan qism bilak deyiladi uni o'zimizda xullas ana o'sha bilak bilan kaft bog'lanayotgan o'sha chig'anoqni o'rniga qo'yyaptilar qo'llarini chap qo'lni ustiga ya'ni bo'ldi shu hali aytganimizdek ikkita jimjiloq bilan bosh barmoq bilan qismlaysan uchtasini tepaga qo'yasan bunaqa gap yo'q keyin aroda ruku qilishni istaganlarida qo'llarini e, yana shunday ko'tardilarda keyin rukuda ikki qo'llarini tizzalariga qo'ydilar rukudan boshlarini ko'targandan keyin ham xuddi shunday qildilar qo'llarini ko'tardilar ya'ni so'ngra sajda qildilar ikki kaftlarini sajdada ikki quloqlari barobarga qo'ydilar so'ngra o'tirdilar chap oyoqlarini to'shab o'tirdilar ustiga va o'ng kaftlarini chap kaftlarini chap sonlari ustiga qo'ydilar va tizzalari ustiga qo'ydilar va o'ng qo'llarini tirsaklarini o'ng sonlarini ustiga qo'ydilar so'ngra barmoqlaridan ikkitasini qismladilar halqa qildilar ya'ni ishora sabboba qilyaptilar barmoqlaridan ikkitasini qismladilar deganda de, haligi de jimjiloq bilan undan keyingi barmoqni qismlab g'ijimlab ishora sabboba qildilar va o'rta barmoq bilan bosh barmoqni halqa qildilar shu ishora sabbobada o'imizda yani. so'ngra ko'rsatkich barmoqlarini ko'tardilar men o'sha şey, ko'rsatkich barmoqlarini qimirlatib duo qilayotganliklarini ko'rdim mana shu e, ishora sabobada qo'lni qimirlatib turadi deganlarni dalili aksar ulamolar aksar sahobalardan kelgan ishora saboba rivoyatida qo'lni qimirlatish yo'q deganlar shuning uchun aksar ulamolar bu qimirlatish rivoyatini undanda sahihroq rivoyatlarga teskari kelyapti deb shoz deydida uni olishmagan aksar ulamolar ammo ba'zi ulamolar olganlari ham bor endi afzali alloh amshu qimirlatmagan afzal men shuni ma'qul deb bilaman sabab uni qimirlatishlikda o'zi bir ma'no yo'q nima ma'no bor qimirlatib turishlikda ehtimol o'sha hadis sahih bo'lgan taqdirda ham boshqa sahobalar qimirlatmasdi deganligi uchun bu kishi barmoq o'zi shunchaki qaltirayotganini qimirlayapti deb o'ylaganlar uni qasddan qimirlatmagan bo'lishlari mumkin rasululloh chunki boshqa rivoyatlarda yo'q qimirlatdi deganlari bitta mana shu kishini rivoyatida bor tabiiy bu rasululloh uni qasddan qilmaganlar degan ehtimolni quvvatlaydi u qandaydir rasululloh o'zi odam gohida barbog'ni bunday qilib tursa o'zi qaltirab turadiku barmoq o'shanaqa qilib qimirlab turgan bo'lishi mumkin u kishi shuni shunaqa deganlar e bu masala ham ota ko'ra qozoxona emas kim qimirlasa qimirlataversin shuni olganlar lekin men ham shuni qimirlatish rivoyatini shoz bo'lsa kerak deb o'ylayman yoki noto'g'ri tushunchadan kelib chiqqan qasddan qilinmagan ish bu ya'ni ho'p endi halqa qilish kelyapti kili lekin mana halqa qilish degani bosh barmoq bilan o'rta barmoqda halqa qilinadi qolgan ikkita barmoqni bo'lsa qismlab o'tiriladi ya'ni xullas bizni mavzumizga tegishli o'rni mana o'ng qo'lni chap qo'lni ustiga qayerga qo'yildi bilakni ustiga qo'yildi deyapti qismlab ushlayapti